Yaxshimisan, og'ayni? Ha, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshimisan? Mashinalar moro bo'lsin. Ha, rahmat. Bitta chiqib ko'rsak bo'larmidi? E, og'ayni, to'xta, og'ayni. Ha. Isqirt kiyiming bilan chiqmaysanmi mashinamga? Nima, kir bo'lib qoladimi? Yo, endi-da, endi. Temiru? Endi temir ekan deb anaqa qilib tashlash kerak Bitta emas. matizga aniq qolsanmi? Yaxshi ish qilmayapsan lekin. Yoshlikda billa ustiga boshqa qildik. Nima deysan endi? Bari orqalab ketolmaysan. Bari orqalab ketolmaysan. Endi nima deysan, zamon shunaqa ekanda. Orqalab ketaman deganda nechta odam orqalab ketardi? Mana man degan boylar orqalab ketardi. Kibri sindirgan. Yoshlikda billa o'sdik, boshqa qildik, kiyimga qarab baho bermasding-ku. Endi bir ikki so'm topib odam bo'lib qoldingmi? Endi nima deysan endi, hayot shunaqa ekan, zamon shunaqa. Nima deysan endi, hayot shunaqa ekan, zamon shunaqa ekan. Yaxshi qilmayapsan. Mayli, omon bo'l. Mayli, sog' bo'l. Ketur, ketur. Ha? Ya, ya, mayli, omading bersin, domla. Sog' bo'l. Ha. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi men.